Sizlar, bu Shoh va uning qo'rquvining birinchi qismi. Endi biz oddiy o'yinga kirib oldik. Xo'sh, kompyuterlarni qo'yaman. Bu yerga kolonka, kompyuterning ekranini joylashtiraman. Tepaga qo'ydim. Endi agar mana bu yerga qilsak, mana bu turibdi. O'tirib olamiz. Sal yoqamiz chetni. Xo'sh, ana shu o'yinchi eshikni nimaga ochib yubordim? Xo'sh, yaxshi. Bu men nimaga tushib ketdi? Rasmim joy o'zgarib qoldi, obunachilar. Bu nimasi? Mayli, o'zim inchi tutib o'rgandim. Boshqa o'yinni o'ynayman. Mana o'yinni zo'rini qo'ydim, obunachilar. Technoblade o'ynaymiz. Technoblade'ni sog'inganlar bo'lsa, bitta like bosamiz. Mayli, Technoblade xotirasiga bitta like. Technoblade o'yinini o'ynaymiz. Nima? Kech. Eshikni yopib qo'yay. Xo'sh. Technoblade. Voy, yetdik. Mana yerni yo'q qilish o'yini. Yutqazdim. Men bunga $1 million mana ikkinchi bu o'yinni o'ynayman. Kompyuterga ketdim. Cho'milib olayimki. Bet qo'limni Xo'sh, nima uchun? Xo'sh. Uyqum kelyapti. Kechqurun bo'ldimi? Svetga pul tashlamagandim. Mayli, uxlaymiz. Yotdik. Uyg'onib ketdim. Bitta qo'rqinchli tush ko'ribman men. Shunaqangi qo'rqinchli tushlar ko'ryapman. Mayli, uxlaymiz. Nima o'ylaymiz? Yo'q. Kun tushdi. Bizga svet o'rnatmoqchi ustalar. Xo'sh, qo'limizni yuvib olamiz. Xo'sh. Endi tezroq kiramiz. Bitta ayam, dadam va singlim yotadi. Ana ikkita xona esa men bilan ukamning xonasi. Charchagaman. Ana kofe.
ozgina ortib qoldi. Mashinaga qo'yib turaman. Biroz chiqay, bu rasmni ko'rsam, kimnidir ovozi eshitildimi? Nimasi bu? Juda qo'rqinchli. O'rgimchakni katta olagani. Qoch bu o'rgimchakdan. Oyim qo'ydim o'sha. Qoch. Kim zannedi buni? Bu eshak miyagina. Yo'q-ki. Qochdik. Usha olsam lekin. O'zaman. Marvis Volkan. Bu Marvis hayvonot bog'imidi? Parkimidi? Park edi. Endi nima uchun bu yerda hech kim yo'q? Xuddi uyda mendan boshqa hech kim yo'q deydi. Xo'sh. Nima uchun bu yerda hech kim yo'q? Parkda ham har kuni 5 ta 6 ta odam bo'lardi. Xo'sh, lift. Qani endi bizga eksperiment. Voy, bundan baland bo'lmagandi. Zitter. Slime. Oyog'im yomon tegdi. Panjarani ustidan oshib o'tamiz. Buni ham oshib o'tamiz. Sal vaqt ketadi. Ana oshib o'tdik. Hey qishloqqa. Nima uchun sen epik taralyapti? Hozir chatga nima deysan? Nima bu? Komanda. Chat posting. Komandaki effekt. Shu gapiga tushunmadim. Bizga gapimiz o'yinga kirib oldim. Nima bo'ldi? Hammasiga sen mashina kerak aytasan. Sen urush kerak. Kallangni yorish kerak. O'zimni uyimni nima deysan? So'kibsan meni. O'ldiraman. Akvapark. Har doim akvaparkda uchishni xohlardim. Bu ham ideal ishlangan. Xohlaganimcha uchaman-da, uyda hech kim bo'lmagandan keyin. Ular ta'tilga ketishgan, men esa bir o'zim qoldim. Voy, endi qanday chiqaman? Qayerdan chiqaman endi? Ana chiqish bor ekan. Xo'sh, rostni aytsam, parkingiz menga yoqdi. Parkingizga 10 dan 10 beraman. Lekin hech kim yo'q. Ayam bilan dadam qayergadir ketishgan bo'lsa. Volkan Tomarski Big Park. Bu yerda ham park bo'lgan. Yo'q, bu dam olish maskani. Daraxtlarga chiqma deyardi ayam. Shoxini sindirib chiqaman. Urg'it tutsa otib yuboraman. Xo'sh. Qani. Xo'sh. Sakradik. Rasmos ekan. Bu yerda shinamgina uylar ham bor ekan.
Men boyagina ashitdan cho'p sindirib oldim. Shinamgina uy, bu ham uy. Menimchalar arendaga bo'lsa kerak. Lekin arendaga hech kim menga arendaga bermaydi. Chunki men bitta bruzimman. Mana bu uylarni ham ko'raylik. Bular oddiy joylar. Yugurdik. Cho'p bilan moshinani sindiraman, lekin egasi yo'q. O'zim. Ana u tepa uyga borishimiz kerak. Bo'ldi. Men uydan ko'chib ketish qanday bo'lishini bilmasdim. Ayam kiyguncha yana uyga qaytaman. Yo'q. Pochtami? Kimga pochta kelibdi? Bu pochtalar amaki, menga pochta kelganmi? Pochtalar ham yo'q-ku, dalji. O'mayji, shalqirlar to'la pochtalyon bo'lishi kerak edi. Pochtalyonlar yo'q-ku. Bitta nima bo'ldi? Bitta nima deb yozilgan? Don't run. Bu nimasi? Endi bu shahardan 100% ko'chib ketmasam bo'lmaydi. Qo'llarni cho'p bilan sindirib qo'ysam qochaman. Eshik taraf cho'p bilan sindirgan bola menmi? Yugur. Men uyim qani? Adashib qoldimmi? Yo'q. Shu bilan qo'yga uraman. Men uyim qani? Men uyim qani? Ayyo. Voy, bu nimani ovozi? Qochdik. Xo'sh. Mana. Mana men uyim. Nima? Bu nimasi? Meni bloklarim qani? Meni. Voy. Meni asboblarim qani? Hammasini olish kerak. Hammasini. Tezroq. Oyim kelishdi. Xat yozishim kerak. Masjidlarda bir narsa bo'lar edi. O'zim bilan olgan ekan. Nimaga qo'ydim? Tezroq. Masjidga yozishim kerak. Yerdi. Girdim. Men ketdim. Iloji boricha uzoqroq qochishim kerak. Qayer? O'zim tanimagan uyga borishim kerak. Mana shu o'zim boshim oqqan tarafga ketib beraman.